Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Biroz avval Osiyo Chempionlar Ligasi 2-turi doirasida Navbahor Hindistonning Mumbai City jamoasini 3-0 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Uchrashuvdan keyingi matbuot anjumanida dastlab Mumbai City bosh murabbiyi Des Bekingem ishtirok etib, quyidagi fikrlarini bildirdi. O'yinda bor imkoniyatlarimizdan kelib chiqib o'ynadik. Bugungi bahs eng ko'p harakatda bo'lgan uchrashuvlarimizdan biri bo'ldi. Birinchi bo'lim yakunidagi holatlar esa butun bir o'yin ssenariysini o'zgartirib yubordi. Kutilmagan holatlarga boy bo'lgan o'yinda biz bor salohiyatimizni namoyish qilib berdik deb o'ylayman. Havo juda yaxshi bo'ldi. 29 yil avval Angliyada yurgan paytlarimni esladim. Ya'ni ustimga qalinroq kiyim kiyishimga to'g'ri keldi. Bilasiz, Hindistonda o'rtacha havo harorati 35-40 daraja issiq bo'ladi. Va shu sababli issiq kiyimlarga hojat bo'lmaydi. Bugun esa O'zbekistonda Angliyadagi yoqimli havo bo'ldi. Ilk navbatda raqiblar posbonini alohida ta'kidlagan bo'lar edim. U bugun o'zining eng yaxshi ko'rsatkichlarini namoyon qila oldi. Shuningdek 10-chi raqamli futbolchi mening yodimda saqlanib qoladi. U ham darvozabon kabi eng muhim rolni o'ynadi va eng yaxshi holatini namoyish qilib berdi. Biroq jamoamdagi futbolchilarni ajratib ko'rsata olmayman. Barcha futbolchilarim qo'ldan kelgancha harakat qilishdi. Shu bois biror futbolchimning o'yini meni qoniqtirmadi deb ayta olmayman. Bu futbolchilarim uchun hurmatsizlik bo'lishi mumkin. Biz penaltilarga tayyorlanmagan edik. Shunchaki qo'limizdan kelganini ko'rsatishga harakat qildik. Bor e'tiborimizni qo'l ostimizdagi futbolchilarning imkoniyatlariga qaratganmiz. Bu biz uchun yuqori daraja hisoblanadi. Biz ushbu darajadan yuqoriga chiqishni istagan edik. Mavsum davomida 24 o'yin o'tkazdik. Jamoadagi futbolchilarda charchoq alomatlari sezilayotgan bo'lishi mumkin, lekin biz uchun har bir o'yin katta tajriba beradi. Shu orqali biz eng yaxshi jamoa bo'lishimiz mumkin. Har qanday o'yin katta tajriba berishi bilan charchoq alomatlarini ham taqdim qilishini hisobga olish kerak dedi. Des Bekingem. Anjumanning ikkinchi qismida Navbahor ustozi Samvel Babayan ishtirok etib, quyidagi fikrlarini bildirdi. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi g'alaba bilan barchani tabriklayman. Navbahor Chempionlar Ligasida o'z maydonida ilk g'alabasini qo'lga kiritdi. Yangi tarix yaratilayotgani bilan muxlislar va viloyat hokimini ham qutlab qolaman. Bugun raqib jiddiy qarshilik ko'rsatdi. Garchi hisob 3-0 bilan tugagan bo'lsa-da, biz maydonda katta kuch sarfladik. Bu mavsum Chempionlar Ligasida qiziq mavsum o'tkazishimizga shubha qilmayman. Yigitlar yaxshi harakat qilishdi. Dastlabki bo'limda hujumga o'tishda muammolarga duch keldik. Shu tufayli standart vaziyatlardan foydalanishga harakat qildik. Ostonning zarbasi ham gol bilan yakunlanmadi. Ikkinchi taym oldidan esa futbolchilar agressivroq, dadilroq o'yin namoyish etish lozim ekanini tushunib yetishdi. Biz har doim har qanday vaziyatda g'alaba qozonish uchun maydonga tushamiz. Tanaffusda shogirdlarimga g'alaba qozonishimiz kerakligini o'qitirdim. Keyinchalik ham maqsadimiz shunday bo'lib qoladi. Biz qaytdik. Navbahor hozir O'zbekistonning eng mashhur jamoasi. E'tiborimizni Buxoro bilan o'yinga qaratamiz. Hozir faqat shu bahs haqida bosh qotirishimiz kerak. Osiyo Chempionlar Ligasidagi 3-tur uchrashuviga kelsak, o'sha vaqtda bu haqida o'ylashga yetarlicha vaqtimiz bo'ladi dedi Samvel Babayan.